Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom zohid bo'lganlar, sahoba ikromlar zohid bo'lgan. Hazrati Umar yamoq kiyimlar bilan o'tib ketganlar. Sahoba ikromlarning aksari shundoq bo'lganlar. Abdurahmon ibn Avf bir kun o'tirganlarida ovqat olib kelganda xodim ovqatni ko'rib juda bir tansiq taom ekan, yig'laganlar. Aytganlarki, falonchi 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 birodarlarimiz shu taomlarni yemasdan ketdi. Bizga bunaqangi maishat to'g'ri kelyapti. Bizni mukofotimiz oxiratga qolmasdan dunyoda berib qo'yilayotganidan qo'rqaman. Shunaqa bo'lishidan qo'rqaman deb yig'lab yemasdan turib ketganlar. Oradan bir asr o'tib, yarim asr o'tib, boshqa madaniyatlar ham kirib kelib, kishilarda dinga amal sahobalarni, tobiinlarni davridagi daraja qolmagan. O'sha zohidlik, o'sha haqiqiy islomiy odobni va haqiqiy ibodat yo'lini saqlab qolish uchun zohidlar ularni kiyimlarini kiyib, o'shalardaqa tang hayotni o'zlariga ixtiyor qildi.